She'rning yana jahdni tavakkuldan ustun qo'ygani va jiddu jahdning foydalarini bayon qilgani. She'r dedi: ha, gaplaring ma'qul, biroq anbiyo va mu'minin jahdi gaboq. Tuydilar issiq sovuqlar jabrini, berdi Alloh har savoblar ajrini. Hiyla ham tadbirlari erdi latif, kullu shay'in min zarifin hu zarif. Domlari ko'k qushlarin tutdi qator, to'ldi kam ko'sti ishi topdi baror. Ey ulug' yo'l top, kuching bor, turma tek, anbiyo va avliyoning yo'lidek. Bil, qazo bilan olishmoq jahd emas, jahdni bizga qazo etgandi kasb. Kofir o'lgum ko'rgan ersa kim agar, toatu iymon yo'linda bir zarar. Bog'lama boshni yorilmasdan burun, mangu shodlan jahd etib bir ikki kun. Izlagay dunyo mahol axtarsa kim, izla ruqbo yaxshi hol axtarsa kim. Hiyla dunyo kasbida noqis erur, tarki dunyo hiylasi joiz erur. Hiyladir zindonni teshmoq, kovlamoq, hiyladir ham o'sha yo'lni bog'lamoq. Bul jahon zindonu biz zindon aro, tesh u zindonni xalos qil o'zni to. Ne bu dunyo haqdan olis on erur, na mato, na yoru, na mezon erur. Din yo'linda aylasang molni qabul, ne'ma molun solihun derdi rasul. Kema cho'kkay, kema ichra to'lsa suv, bil tayanch ul ostida gar bo'lsa suv. Qudi mulku mol xayolin birma bir, Shoh Sulaymon anglamish o'zni faqir. Ko'za suv uzra so'zar gar og'zi berk, ichdagi qolgan havo asraydi lek. Kimda darvishlik havosi dilda bor, bul jahon suvi uza topgay qaror. Garchi bor olam matohi undadir, etmagay ko'ngil nigohin mulk asir. Muhr bos dil og'zini bog'lab tugun, unga to'ldir pok havodek min ladun. Jahd erur ul, ham davo ul, hamda dard, jahd etib jahdin u munkir etdi rad.